salom men feruz rahimiyman siz lanandan bbc o'zbek ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz dasturimizdagi mavzular halokatli hujum sababli polimon saylovi bir haftaga kechiktirilgan qandahorda xavfsizlik choralari kuchaytirilgan manzarada ertangi ray berishga oxirgi tayyorgarliklar ketmoqda bbc ichinda uyg'unlarni qayta tarbiyalash markazlari mavjudligini aniqladi sun'iy yo'ldosh tasvirlarda jahondagi eng yirik jamloqlar aks etgan afg'oniston polimon saylovlaridan bir hafta o'tib erta Qandahorda ray berish jarayoni bo'lib o'tadi mustaqil saylov komissiyasi viloyat hokimi idorasidagi halokatli hujumdan so'ng saylovni kechiktirgandi xabarnigorlarning aytishlaricha ray berishdan avval hozircha shaharda vaziyat osuda rasmiylar saylovga hamma narsa tayyor ekanligini bildirganlar afg'oniston hukumatı va mustaqil saylovlar komissiyasi o'tgan hafta panshanba kuni qandihordagi hodisadan keyin saylovni ushbu viloyatda bir hafta kechiktirgandi Taliban tomonidan amalga oshirilgan bu hujum natijasida viloyat polis boshlig'i janro roziq va amniyat boshlig'i halok bo'lib shuningdek viloyat hokimi zalmay viso jarohatlangandi saylovlar komissiyasi ertaga rejalangan parlament sayloviga to'liq tayyor ekanliklarini aytishmoqda ertaga bo'lib o'tilishi rejalangan saylov faqat qandihor viloyatida bo'lib o'tadi rasmiy ma'lumotlarga ko'ra Qandahorda 200 ovoz berish markazi faol ammo bbc qo'lga keltirgan ma'lumotlarga ko'ra o'nlab ovoz berish markazi amniyatiy muammolar sabab ochilmaydi saylovlar mustaqil komissiya so'zchisi said hafizullo hoshimiyning bbcga aytishicha saylovni nazorat qilish va pursani muammosiz o'tkazishi maqsadida qandhorga namoyindalar yuborilgan hoshimiy janoblarga ko'ra parlament saylov boshlang'ich natijasi joriy oyning 28 sakkizinchi kuni e'lon bo'lishi mumkin siz landandan bbc yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz kunning boshqa xabarlari turkiya jamg'ur raisi saudiya arabistonga bosim o'tkazib jamol hoshigjining o'ldirilishini kim buyurgani va uning jasadi qayerda ekanligini bilishni talab qilmoqda janob erdog'an Saudi bosh saronvoli ya'ni bosh qorolovchisi istanbulga kelib turk hamkasbi bilan uchrashishini ma'lum qildi ayni vaqtda safar qilish man etilgan Saudi jurnalistning eng katta o'g'li Amerikaga yetib borgan japon bosh vaziri Shinzo Abe pekinda chin rahbari Xi Jinping bilan uchrashmoqda bu japon bosh vazirining 7 yil ichida chinga ilk bor tashrifi muzokaralar qo'shma davlatlar bilan savdo sotiq yuzasidan kelishmovchiliklarning oqibatlarini bartaraf etishga qaratilgan harakatdir rais Trumpning tanqidchilariga bomblarni yuborgan kishini topish maqsadida Florida alatidagi post bo'linmasini polis taftish qilgan bugun yana 2 bombli porsal topilgan bel klinton barak obama va yana qator taniqli shaxslar bu kabi paketlarni olganlar bbc chin g'arbidagi Xinjiangda mahalliy musulmonlar uchun yirik xavf jamloqlarini qurayotgani haqida dalillarni qo'lga kiritgan mutaxassislarga ko'ra bu muassasalardan biri dunyodagi eng katta habs markazi bo'lishi mumkin u yerda millionlab musulmon uyg'urlar ushlab turilgani aytiladi chin ushbu da'volarni rad qilmoqda ularga ko'ra bu terrorizm xavfi bilan kurashish uchun tashkil qilingan kasbiy tayyorgarlik markazidir biroq bbc sun'iy yo'ldoshdan olingan suratlarni tahlil qilib qamoqxonaga o'xshash maxfiy inshoatlar so'nggi ikki yilda ikki marta ko'paygani amin bo'lgan bu joylarda saqlanayotganlar taqirlanadi va qo'pol munosabatda bolinadi xitoy yo chindaki bbc xabarnigori jon sodvard jurnalistlarga aksar hollarda tasvirga olishga ruxsat berilmaydigan mamlakatdan xabar qiladi shinjonda har qadamda politsiya bor ammo shunday joylar borki ular buni ko'rishingizni istashmaydi hamma tomon baland devor bilan o'ralgan sobiq maktab o'rnidagi ushbu ko'k temir devorlar ortida xitoy kasbiy tayyorgarlik markazi deb atovchi muassasa bor biroq u ko'proq qamoqxonaga o'xshaydi mana bu yerda ularning yaqinlari ko'rishish uchun navbatda turibdi yuqoridan qaralsa ayrim narsalar oydinlashadi o'tgan yili maktabning futbol maydonchasi bor edi bugunga kelib u yerda binolar paydo bo'lgan kuzatuv minoralari ko'rinib turibdi jamloq devori tashqi burchagida gaplashish uchun bir oilani to'xtatdik ayrim rasmiylar bizni tasvirga olishdan to'xtatmoqchi bo'ldi biroq vaziyatga boshqa biri aralashdi qo'yaver gapirsin deydi u men oiladan kimni ko'rishga kelgani haqida so'rayman dadamni deb javob beradi bola xitoy shinjonda musulmonlarni hibsda ushlab turganini rad qiladi da'volarga javoban davlat televideniyasi mamnun ko'ringan odamlarning ishtiyoq bilan qayta tarbiyalanayotgan sinfxonalarni ko'rsatdi bu siz men diniy ekstremistik oqimlarga qo'shilib ketardim deydi bu ayol biroq bbc shinjon bo'ylab o'ndan ortiq shubhali jamlohlarning sun'iy yo'ldosh orqali olingan yangi batafsil tasvirlarini ko'rdi ularning juda oz qismi maktablarga o'xshaydi mana bu o'ta yirik majmua o'n oltita kuzatuv minorasi bor baland devorlar bilan o'ralgan biz unga mashina bilan yaqinlashishga harakat qilamiz uning keng miqyosda kengaytirilganligiga guvoh bo'ldik keyin yo'limizni politsiya to'sdi agar buning hammasi ta'lim tarbiya bilan bog'liq bo'lsa unda nima uchun bizni u yerga yaqinlashtirishmayapti sun'iy yo'ldosh tahlilchilari bizga yangi tasvirlarni ko'rsatdi unda jamloq qanchalik kengayganini ko'rish mumkin mutaxassislar bizga markaz yanayam kattaroq bir inshoatning bir bo'lagi ekanligini ko'rsatdi shinjon bo'ylab qurilgan bu kabi boshqa maxfiy inshootlarni solishtirib shunday to'xtamga kelishgan vaqt o'tishi bilan ularning ko'payishi inshootlar qanchalik tez qurilganini ko'rsatadi sun'iy yo'ldoshlar inson ko'zidan ko'ra ancha ko'proq narsani ko'radilar yillar o'tishi bilan bu kabi imoratlar qurilishi ortganini ko'rsa bo'ladi ayniqsa oxirgi ikki yilning ichida qamoqxonalarni loyihalashtirish bo'yicha mutaxassislar bu, bu inshootlar har biri kamida o'n bir ming mahbusni ushlab turadigan dunyodagi eng katta hibs jamlog'i bo'lishi mumkinligini aytmoqda shinjonda asosan musulmon uyg'urlar yashaydi hozir ko'p uyg'urlarning uylariga qulf osilgan yoki bo'm eshiklardagi qo'rqinchli rasmiy ogohlantirishda yo'qolib qolganlarga g'amxo'rlik qilinayotgani yozilgan xitoy rasmiylari ishlatayotgan qayta tarbiyalash kasbiy tayyorgarlik kabi atamalar chegaralangan va vaqtinchalik bir narsani anglatadi biroq biz qo'lga kiritgan dalillar shuni ko'rsatadiki qurilgan hibs jamlohlari juda katta va doimiy bir maqsadda qurilayotganga o'xshaydi bu narsa qachon tugaydi degan savol paydo bo'ladi ommaviy hibsga olishlar esa albatta tahdidli bir kelajakdan darak beradi olti oydan kam vaqt ichida sabzavot ekilgan daladan xitoyning yangi maktabiga aylangan joy unda ham kuzatuv minoralari bor ulardan birini tasvirga olishga harakat qilamiz biroq biz haqiqatni topishga harakat qilarkanmiz yana bir bor u yerni tark etishni so'rashdi endi esa sport olamidagi yangilik afg'onistonning yettinchi oliy ligi o'yinlari finalida tufoni harirud sohina osmoiy futbol temini bir sifr hisobida mag'lub qilib qahramon bo'ldi gol qo'shimcha vaqtning yuzinchi daqiqasida rauf qodiy tomonidan darvozaga kiritildi tufon harirud ikkinchi martabaga qahramon bo'lmoqda futbol studiumida ayollar huzuri bu yil ko'proq bo'lgani aytilmoqda va ular esa o'z jamoalarini yaqindan qo'llab quvvatlaganlar bbc yangiliklari bilan internet va ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olasiz internet saytimiz bbc o'zbek nuqta com facebookda esa bbc afg'oniston sahifasini ko'ring bbc yangiliklari bugun shulardan iborat edi men siz bilan xayrlashib qolaman sog' omon bo'ling